Tuzumizlar, ana 2 kun oldingi videolarimni istoriyaga qo'yuvdim. Meni urdi, urush bo'ldi, mojaro bo'ldi to'yda deb ko'zlari tagini. Men o'zim qo'yib, meni istoriyalarimni insta blogerlar tarqatyapti. Noto'g'ri ma'lumot berib, Rashidni talpada urib ketibdi, Rashidni tayog'ib ketibdi deb Instagramda, Telegram kanallarga tarqatyapsizlar. Ey jigarlar, o'zi vaziyat mana bunaqa bo'lgan. To'yda jo'ralang bilan круг bo'ladi, to'g'rimi? Круг da o'ynayapmiz, artistlarni oldiga borib, meni xuddi o'zicha suyuqlanib qanday o'ynaydi, mana голубой lar qanday o'ynaydi? Ana shunaqa o'ynab menga yopishyapti bitta bola. Tanimayman u bolani, begona bola. Men aytdim, "Ey, qo'y, birovni to'yini buzmaylik, birov to'yini buzmaylik" deb ogohlantirdim. Bir marta ogohlantirdim. Mayli, ketdi. Yana ikkinchi marta kelyapti. Izvasa qilganday bo'lyapti-da. Endi meni o'rnimga o'zlaringni qo'yib ko'ringlar-da. Manigacha keldi bu. Голубой larni o'yinini bilasizlar, LGBTmi nima u? Erkakchami, erkakcha o'ynasin. Keyin men uni bitta urib nariroqqa bor deb bir urdim, yoqroqda o'ynadim. Arqamdan 4 ta, 5 ta, 6 kishi meni urib ketyapti. Haqiqiy erkak adin-madin chiqadi, 5 haqiqiy erkak adin-madin chiqadi, 5-6 kishi urmaydi. Adin-madin kelib chiqadi haqiqiy erkak. Menga erkaksan, erkakmas bunaqa dema. Haqiqiy erkak bittama bitta chiqadi. Men u bolalarni taniyman, xudo xolasa, bular uchun hammasini javob bor, xudo xolasa, tez kunda so'rab olinadi. Inshaalloh hammasi o'z joyiga qo'yiladi. Men hozir video qo'yaman, mana shu videoni diqqatlik bilan ko'ringlar istoriyaga. Salomat bo'linglar. Negativlar, har xil gap yozmada videoni ko'r. Sog' desa sog'ga o'xshamaydi, tentak desa tentakka o'xshamaydi. Erkak kishi erkak kishiga ishqalanib o'ynaganini ko'rganmizlar. Hozir bundan keyin mana shu istorimdan keyin videolarni ko'ringlar, подробно tushunib olasizlar nima bo'lganini. O bir ahmoq bu, meni bir jo'ram bo'lsa ekan ham mayli, bu kim bu? Men bilan o'tirib yuribdim bu bola, menga ishqalanib o'ynaydi. Ko'tini ishqalab menga o'ynab yotibdi hozir, ko'ringlar oxirigacha videoni. Ona azizim, erkakmi bu? Nima bunaqa o'ynaydi bu?